Altın tasma. O'zbekiston xalq artisti Suxandon Qodir Maxsumov. O'zbek xalqining madaniyat tarixi o'zining uzoq va samarali sahifalaridan boshqa qardosh xalqlari madaniyati tarixiga o'xshash ko'p dono va buyuk kishilarni biladin. Bu hurmatli madaniyat arboblari orasida Alisher Navoiy o'zining otashin sadosi bilan alohida ajralib turadi. Alisher Navoiy o'zbek xalqi madaniyati tarixida chin insoniy muhabbat, sadoqat va fidokorlik, insonparvarlik va adolat, tinchlik va ma'rifat, do'stlik va mardlik kabi hayotiy g'oyalarni hammadan ko'ra balandroq qaynoq his bilan kuylagan shoirdir. U ijodining mazmunan chuqur va xalqchilligi, boyligi va badiiy kamoli, g'oyat ta'sirchanligi va nihoyat ko'lami jihatidan barcha o'zbek klassik shoirlarining otaxonidir. O'zining asarlari bilan o'sha zamonning ko'p shoir va fozillarini maftun qildi. 5 ta katta dostondan iborat hamsasin, 47 ming misradan iborat chor devonin va boshqa asarlarning ovozasi butun sharqni tutdi. Tillarda doston bo'ldi va torlarda kuylanib, og'izdan og'izga ko'chib yurdi. Sizga ma'lumki, Navoiy g'azallari o'zining musiqaviyligi bilan ham mashhurdir. Sharq bastakorlarining ko'p asarlari va xalq kuylari, xalqning klassik maqomlari asosan Navoiy g'azallariga basta etilgandir. Musiqa va she'riyatning ko'p samimiy muxlisi bo'lgan xalqimiz Navoiy g'azallarini sevib o'qir va unga bog'langan ashulalarni ko'p tashnalik bilan tinglardan. Chunki Navoiy o'zinigina emas, xalqining qalbini kuylagan shoirdir. O'zbekiston xalq artisti Suxandon Qodir Maxsumov. Oltin tasma.